Assalomu alaykum, efirda Poytaxt informatsion dasturi. Xotira va qadrlash kuni yaqinlashmoqda. Bu yil 2-chi jahon urushida qozonilgan g'alabaga 78 yil to'ladi. Oradan shuncha yillar o'tgan bo'lsa-da, o'tgan asrdagi urushning jarohati haligacha insonlar qalbiga azob beradi. Hech bir xonadonni chetlab o'tmagan mash'um urush bilan bog'liq xotiralar ko'ngillarga mag'zullik soladi. Yurtimizda har yili 9 may xotira va qadrlash kuni arafasida vatanning obro'-e'tiborini yuksaltirishga, yoshlarni ma'naviy axloqiy jihatdan tarbiyalashga hissa qo'shayotgan faxriylar e'zozlanadi. Ularning holidan xabar olinadi. Muxbirlarimizning lavhalari joylarda o'tkazilgan tadbirlar haqida. Shu kunlarda G'alaba bog'i har kungidanda yurtdoshlarimiz bilan gavjumroq bo'yisi ushbu bog'ga 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan ko'plab yurtdoshlarimiz kelishmoqda. Bog'dagi har bir eksponat o'sha mash'um urush yillarini yodga soladi. Sana munosabati bilan Oliy Majlis Senati a'zolari va boshqa hamkor tashkilotlar vakillari bog'ga tashrif buyurishdi. Dastlab bu yerda qadr ostilagan matonatli o'zbek ayoli timsoli hisoblanmish Zulfiya Zokirovaga ehtirom ramzi sifatida yodgorlik poyiga gulchambarlar qo'yilib, hurmat bajo keltirildi. Bu yerda tashkil etilgan davra suhbatida 2-chi jahon urushi qatnashchilari hamda front ortida fidokorona mehnat qilgan faxriylarimizning qahramonligi va tarixiy xizmatlarini yana bir bor yod etishdi. Shuningdek, so'zga chiqqanlar tomonidan O'zbekiston urush tufayli uy-joyi, ota-onasi va yaqinlaridan ajralgan, front hududlaridan ko'chirib keltirilgan qariyb 1,5 million kishini o'z bag'riga olganligi alohida ta'kidlandi. Birgina O'zbekistonda o'zidan chiqqan vatandoshlarimizdan yaqin yillarga qadar 280 nafar Sovet Ittifoqi qahramonlari chiqqan degan edi. Yurtboshimizni bergan topshiriqlariga asosan dunyo miqyosidagi arxivlar va barcha qurolli kuchlardagi hujjatlar o'rganilganda 280 nafar emas 301 nafar Sovet Ittifoqi qahramonlari O'zbekistondan yetishib chiqqanligi, bundan tashqari 80 nafar Slava ordenining kavalerlari bo'lganligi aniqlandi va bu hujjatlar bilan to'la isbotlandi. Toshkent shahrida tashkil qilingan G'alaba bog'i bilan birgalikda Prometey tashkiloti tuzilgan. Mana shu Prometey tashkiloti bugungi kunga qadar barcha urush bo'lgan hududlarda juda katta ishlarni olib bormoqda. Mana shu urush tugagandan beri noma'lum deb yo'qolgan degan shaxs askarlarimizni jasadlari botqoqli joylardan topib olindi. Albatta, ular hayotdan o'tgan bilan doim mangu barhayotdir. Aytish joiz, urushda halok bo'lganlarni xotirlash, faxriylarni qadrlash, front orti qahramonlari holidan xabar olish bizning ular oldidagi mas'uliyatli burchimizdir. Xonzoda Begim Abdiyeva, Jahongir Muhammadjonov, Poytaxt. Inson aziz, xotira muqaddas. Ushbu shukuhli kunlarda vatan yo'lida jon fido qilgan, ayovsiz jangu jadallarni ko'rgan qahramonlarimiz ruhi shod etilmoqda. O'zbekiston Davlat tarixi muzeyida ham 9-may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlab xotira abadiy, inson qadri muqaddas mavzusida arxiv hujjatlari ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. O'zarxiv agentligi O'zbekiston kino, foto, fono hujjatlari milliy arxivi tashabbusi bilan tashkil etilgan ko'rgazmada 1941-1945 yillariga oid arxiv hujjatlari namoyish etildi. Shuningdek, frontdan xatlar va 1941-1945 yillarda halok bo'lgan hamda bedarak yo'qolgan jangchilar haqida ma'lumot berilgan xotira nomli ko'p jilddan iborat to'plam ishtirokchilarga havola etildi. Fashizm ustidan qozonilgan g'alabadagi buyuk hissasini bevosita ko'rsatib biluvchi foto hujjatlarning katta galereyasini tashkil qildik. 2-chi jahon urushi davrida suratga olingan juda ko'p hujjatli filmlar saralanib, unda bevosita frontda olingan kinolentalar va front ortidagi katta mehnat suratga olingan kinolentalarni ham muzeyga taqdim qildikda va ko'rgazma ishtirokchilariga namoyish qildik. Shuningdek, tadbirda O'zbekiston kino, foto, fono hujjatlar milliy arxivining alohida qimmatli va noyob arxiv hujjatlaridan tayyorlangan arxivning 2-chi jahon urushi davrini aks ettiruvchi tarixiy hujjatlardan lavhalari namoyish etildi.
9-may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlab Mirzo Ulug'bek tumanidagi 211-chi umumta'lim maktabida ham tadbir tashkil etildi. Milliy gvardiya harbiy orkestr sadolari ostida madaniy kechaga mahalla faollari, nuroniylar taklif etildi. O'sib kelayotgan yoshlarni ajdodlarga munosib voris bo'lib voyaga yetkazish maqsadida ta'lim maskanida bunday tadbirlar muntazam o'tkazib kelinadi. Ta'kidlash kerak, maktabda turli xil to'garaklar ham faoliyat olib boradi. Jumladan, yuqori sinf o'quvchilari Vatan tayanchi nomli to'garakka a'zo. Tadbirda ana shu to'garak tarbiyalanuvchilari harbiy chiqishlar bilan tomoshabinlar e'tiborini tortdi. Avvalambor Vatan tayanchi a'zolari guruhimiz bor, maktabda tashkil etilgan. Bu o'quvchilarimiz o'zlarining chiqishlari bilan vatanga bo'lgan muhabbatlarini namoyish etib berishdi. Nuroniy, Otaxon, mahalla oqsoqollari ishtirok etishdi. O'ylaymanki, bu o'quvchilarimizga juda ham katta taassurot bildirdi. Tariximizni ularga tanishtirib borishimiz bu bizning burchimiz. Madaniy kechada maktab o'quvchilari tomonidan vatanni madh etuvchi qo'shiq va raqslar ijro etildi. Shuningdek, konsert dasturi davomida turli millat vakillarining folklor chiqishlari taqdim qilindi. Bu singari tadbirlar o'quvchilar iste'dodini namoyon etishga omil bo'ladi. Rustam Rustamov, Avaz Xolmominov, poytaxt. Poytaxtimizning Shayxontohur tumanida joylashgan 84-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham 9-may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan kecha bo'lib o'tdi. Tadbir o'sib kelayotgan yosh avlod vakillariga bugungi tinch va dorlamon kunlarni qadriga yetishni o'rgatish, ularning qalbida vatanga muhabbat, yurtga sadoqat tuyg'ularini shakllantirishni ko'zda tutadi. Bolajonlar ishtirokidagi estafeta musobaqalari ularning iste'dodlarini namoyish etishga xizmat qildi. Harbiy maktab o'quvchilari tomonidan tayyorlangan sahnaviy chiqishlar ularning qalbida vatanparvarlik hissining ortishida muhim ahamiyat kasb etdi. Bayram tadbirimizga faxriylarimiz bilan bir qatorda tashkilotimizning sobiq tarbiyalanuvchilari, hozirgi kunda harbiy maktab o'quvchilarini taklif qildi. Ularning harbiy chiqishlarini ko'rib, bolajonlarimizning ko'zlarida men ham harbiy bo'laman, men ham vatanimga xizmat qilaman degan orzu istakki ko'rgandek bo'ldim. Kelgusida vatanga xizmat qiladigan, jamiyat rivojida o'zini hissasini qo'shadigan farzandlarni yetishtirib chiqishdi. Biz ham astoydil xizmat qilamiz. Bo'lib o'tgan tadbirdan bolajonlarimiz juda xursand bo'lishdi. Ular harbiy akalarini ko'rib, juda ham o'zlarini vatanga bo'lgan sadoqatini va mehrlarini ko'rsata olishdi. Men farzandimni shunda tarbiyalamayotgandan juda xursandman. Tashkil etilgan bayram bolajonlar tomonidan tayyorlangan sahna chiqishlariga ulanib ketdi. Shahzod Sultonov, Aziz Rayimboyev, poytaxt. Bektemir tumani madaniyat markazi binosida ham 9-may xotira va qadrlash kuni arafasida yurt himoyasi yo'lida mardlik, jasorat ko'rsatib jonni fido qilgan qahramonlar xotirlandi. Darhaqiqat, yurtimizda azaldan keksalarni qadrlash, e'zozlash, ularga hurmat ko'rsatish, moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash kabi fazilatlar ulug'lanadi. Mana bugun bolalar bilan bir tanu bir jon bo'lib ustozlarimizning yordamida kirib kelayotgan mana shu 9-may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan xotira muqaddas, qadrlash sharaf mavzusidagi badiiy kompozitsiyali kechamizni o'tkazdik. Kechamizning mehmonlari juda ham ko'p bo'ldi. O'zimizning o'quvchi yoshlarni ham olib keldik. Hozirgi yoshlarni mana shunday tinch, farovon hayotda bemalol mazza qilib ta'lim, ilm olishyapti. Mana shu tinchlik o'z-o'zidan bo'lib qolmagani. Bu uchun qancha-qancha ota-bobolarimiz jon berishganini his qilishsin-da va mana shu tinch zamonni qadriga yetishib, o'ynab kulib, ochiq ong bilan, toza qalb bilan o'qisin, ilm olsin. Kelajakda esa vatanga, ravnaqiga hissa qo'sha oladigan komil insonlar bo'lishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Xalqimiz azal-azaldan tinchlik sevar bo'lgan. Tarixdan ma'lum, tinchlikni yo'qotgan mamlakat aslo xotirjam yashamaydi. Aynan shu g'oya targ'ibotiga bag'ishlangan bunday tadbirlar o'quvchilarning yurtimiz tarixini ko'proq o'qib o'rganishga, ozodlikning bugungi yaratilayotgan imkoniyatlarining qadriga yetishga undaydi. Tadbir davomida o'quvchilar ijrosida ko'rgazmali chiqishlar, she'rlar va qo'shiqlar yangradi. Raqslar ijro etildi. To' quyosh osmonda porlab turarkan. Osmonday mangusan ey ona xalqim, har bir fojiyaga, har bir sharafga baho bermoqqa ham yolg'iz sen xalqim. O'tkazilgan mazkur tadbir ham ajdodlarimizga nisbatan yana bir bor faxru iftixorni his etish, qolaversa mehnat faxriylariga bo'lgan hurmat e'tiborni yanada kuchaytirish vazifasini o'tadi. Tadbirda ko'ksida vatan bayrog'i ramzi qadrlangan har bir yurtdoshimiz qalbida g'urur, ertangi kuniga bo'lgan ishonchni siz ham his etishingizga shubha yo'q. Rustam Rustamov, Abdukarim Alimov, Bobur Dadaboyev, poytaxt.
Chelvitas xalqaro dasturlarni tashkil etish va moliyalashtirish tashkiloti, Progress Aravan jamoat fondi va O'zbekiston yoshlari umumjahon assotsiatsiyasi hamkorligida Sen ijtimoiy loyihasining 3-chi bosqichi tashkil etildi. Mazkur loyihaning ahamiyati haqida muxbirimiz Shahnoza Samandar lavhasi. Mazkur o'tkazilayotgan Sen loyihasi 3 yilga mo'ljallangan bo'lib, har bir yosh insonga o'zini anglab yetishda hamda qobiliyatlarini rivojlantirishda yordam beradi. Loyiha doirasida 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lganlar, 30 va 60 yosh oralig'idagi kattalar ham qatnashish va jamoatchilik muhokamalarini o'tkazish orqali olgan bilim va tajribalarini oshirishi mumkin. Sen loyihasining 3-chi bosqichi avlodlar almashinuvi moduli bo'lib, unda yoshlar va kattalar orasidagi muomala u qadar yaxshi emasligi sababli yoshlarga fikrlarini qanday qilib to'g'ri yetkazishni, shuningdek kattalarga yosh avlodni tinglashni o'rgatish bo'yicha trening olib borildi. Bugungi kungacha fevral oyida yoshlar uchun alohida modul va mart oyida kattalar uchun alohida modul o'tilgan. Yoshlarga biz nima o'rgatdik, qanday qilib kattalar bilan konfliktga bormasdan ishlash mumkin. Va kattalarga nima o'rgatdik, yoshlar bilan qanday qilib konfliktga bormasdan ishlash mumkin. Va bugungi treningimiz natijasida kattalar va yoshlar bir guruhga olib kelgan holatda ularni birgalikda qanday qilib ish olib borsa bo'ladi. Shunga o'rgatdik. Kelajakdagi loyihaning keyingi qadamlari bu kattalar va yoshlardan iborat bo'lgan guruhlarga bo'lish va ularga ijtimoiy muammolarni topish va ularni qanday qilib yetishni o'rganishni o'rgatamiz va har bitta guruh o'zlarining ijtimoiy loyihasini ishlab chiqadi. Ijtimoiy loyihalarga loyiha tomonidan moliyaviy ko'mak ko'rsatiladi. Bizni loyihamizda qatnashish butunlay bepul va bizni loyihamizni treninglarimiz, konferensiyalarimiz o'zgacha tarzda ko'proq mashqlar va psixologik sessiyalardan iborat. Shuningdek, Sen loyihasi dasturiga kiritilgan treninglar mahalliy mutaxassislar tomonidan o'tkazildi. Treninglar maxsus o'yinlar asosida olib borildi. Ishtirokchilar qiziqarli mashqlarni bajarish bilan bir qatorda turli savollarga javob berishdi. Albatta, bunday treninglar yoshlar va kattalarga o'z-o'zini bilish, qadr-qimmati va o'ziga bo'lgan ishonchini mustahkamlashga yordam beradi. Shu bilan birga, kichik va katta yoshli insonlarning o'zaro muloqot qilishini yaxshilash uchun ajoyib qo'llanma bo'lib xizmat qiladi. Shahnoza Samandarova, Avaz Xolmominov. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, dunyo bo'yicha har 24 soniyada bir kishi avtohalokat tufayli vafot etadi. Afsuski, ularning ko'pchiligi yoshlar va bolalardir. Avtohalokatlarning asosiy sababi transport vositalarining katta tezlikda harakatlanishidir. Bunday holatlarning oldini olish, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida poytaxtimizdagi maktablarning yoniga svetoforlar o'rnatilmoqda. Erta tongda bolajonini maktabga kuzatgan ota-onalarning to farzandi uyiga eson-omon qaytib kelmagunicha halovati bo'lmaydi. Maktab katta yo'lga yaqin bo'lsa, xavotir 2 karra ortadi. Poytaxtimizning Chilonzor tumanidagi 131-chi maktab ham katta yo'l yuzida joylashgani bois bu yerda transport vositalari juda ko'p harakatlanadi. Hududda harakat xavfsizligini ta'minlash, aholiga qolaversa o'quvchi yoshlarga qulaylik yaratish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan maktab qarshisidagi piyodalar o'tish joyi svetofor moslamalari va yo'l belgilari bilan jihozlanib tartibga solindi. Avvalgi paytda mana shu serqatnov ko'chada piyodalar yo'lakchasi bo'lardi va undan o'quvchilarimiz o'tib qaytishida mashinalarimiz bunga ahamiyat qaratishmasdi. O'quvchilarimiz o'tishga qiynalardi. Hozirgi kunda mana shu svetofor qo'yilganligi sababli o'quvchilarimiz xavfsizligi to'liq ta'minlandi. Mana shu ota-onalarimizdan kelib tushgan taklif ularni inobatga olgan holda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga biz murojaat qildik va ular tez kunda mana svetofor o'rnatib berishdi. Bu bizni o'quvchilarimiz uchun mana maktabimizda 1300ga yaqin o'quvchi bo'lsa, mana shularning barchasining xavfsizligi to'liq ta'minlandi. Bundan biz o'quvchilarimiz va ota-onalarimiz juda ham minnatdor. Albatta, yo'l yoqasida joylashgan maktablar yaqinida svetofor va yo'l belgilarining bo'lishi harakat xavfsizligini ta'minlashning samarali usullaridan biri. Ammo muammoni faqat shu bilan hal etib bo'lmaydi. Aytish joizki, o'quvchilardan yo'l harakati qoidalari bo'yicha zarur ko'nikmalarni, qoidalarga rioya etish, xulq-atvorni shakllantirish, e'tibor va nazoratni kuchaytirish ko'rilayotgan chora-tadbirlar samaradorligini yanada kuchaytiradi. Zero kelajagimiz egalarining xavfsizligini ta'minlashga barchamiz mas'ulmiz.
Mavzunu devam ettiramiz. Bolalarga yoshligidan yo'llarda harakatlanish qoidalarini o'rgatish yo'l transport hodisasi bilan bog'liq ko'ngilsizliklarning oldini olishga yordam beradi. Jumladan, Ichki ishlar vazirligi tasarrufidagi 4-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida yo'l qoidasi umr foydasi deb nomlangan tadbir o'tkazildi. Tadbirda yo'l transport hodisalarining oldini olish, piyodalar xavfsizligini ta'minlash, aholi, ayniqsa bolalarning yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilim va tushunchalarini, harakat madaniyatini oshirishga e'tibor qaratildi. Soha mutaxassislari ishtirokidagi mashg'ulotlarda maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari o'zlari yod olgan qoidalarni she'riy sahna ko'rinishlar tarzida namoyish etishdi. Tadbirimizdan maqsad bolajonlarimiz tayyorlov guruhimiz maktabga ketadi va albatta maktabga yo'l o'tayotgan paytda o'zini xavfsizligini ta'minlash uchun va tartibli qoidalarga rioya qilib har tomonlama yetuk sog'lom bo'lib yetishi uchun yillik ish rejamizda ota-onalar bilan hamkorlik, mahalla bilan hamkorlik ishlari mavjud va ota-onalar bilan bolalarni qiziqtirish uchun tarbiyachilar bilan hamkorlikda ishlashi uchun shunaqa ko'rik tanlovlarni har doim tashkil etamiz va jalb qilib albatta bolalarni ijodkorligini oshirish maqsadida. Tadbir doirasida yashil chiroq o'yini ham tashkil etildi. Ishtirokchi bolajonlar yo'l harakati qoidalarini qay darajada bilishini, bilim va mahoratini namoyish etishdi. Bolajonlar juda ham harakat qilib, tayyorgarlik ko'rishgan, juda ham yo'l savollarga berilgan ochiq mashg'ulot davomida berilgan har qanday topshiriqlarni juda ham chiroyli javob berishdi, juda ham chiroyli tadbir o'tkazildi. Bunda yo'l patrul xizmati xodimlari ham tushunarli, oddiy tilda bolajonlarga yo'l qoidalariga rioya qilish bo'yicha mashg'ulot Tadbir doirasida bolajonlar tomonidan yasalgan yo'l harakati qoidalariga bag'ishlangan maketlar ko'rgazmasi ham namoyish etildi. Tinchlik, mehr, oqibatni tarannum etuvchi qo'shiq va raqslar ham tadbirning yanada fayzli o'tishini ta'minladi. Dilafruz Qoraboyeva, Ravshan Komilov, poytaxt. Poytaxtimizda 25 apreldan 13 maygacha jazz festivali o'tkazilmoqda. Mazkur festival O'zbekiston va xorijiy mamlakatlarning musiqachilarini birlashtirish, ular tomonidan master-klass va ijodiy uchrashuvlar o'tkazish, madaniy hamkorlik maydonini yaratish maqsadida tashkil etilgan. Uspenskiy nomidagi respublika ixtisoslashgan musiqa maktabida mashhur saksofonist Igor Budman ishtirokida mahorat darsi o'tkazildi. Rossiya Federatsiyasi xalq artisti Igor Budmanning maktab o'quvchilari, o'qituvchilar bilan ijodiy uchrashuvi juda qiziqarli va esda qolarli bo'ldi. Ushbu ijodkor zamonamizning eng ko'zga ko'ringan jazz saksofonchilaridan biri sifatida tan olingan. Bugungi kunda musiqaning jazz janriga qiziquvchi talantli yoshlarning sevimli ijodkori, ko'p yillik musiqa san'ati sohasidagi ulkan xizmatlari uchun bir qator davlat mukofotlari va unvonlar bilan taqdirlangan. Сейчас проходит 7-й международный джазовый фестиваль. Hozir 7-chi xalqaro jazz festivali bo'lib o'tmoqda. Bu mamlakatimiz uchun muhim voqealiklardan biri. Ishonamanki, yoshlarimiz uchun ham ancha foydali. Bugun o'tayotgan mahorat saboqlarida o'quvchilarimiz Igor Budman ijodidan boxabar bo'lishmoqda. O'ylaymanki, shogirdlarim juda katta bilim olishyapti. Много чего могли бы у него научиться. Taniqli saksofonist ijodiy uchrashuv davomida bo'lg'usi ijodkorlarga saksofon chalishning o'ziga xos usullarini ko'rsatib, o'z tajriba va bilimlari bilan o'rtoqlashdi. Shuningdek, u tahsil jarayoni, qayerlarda ijod qilgani, qanday yutuqlarga erishgani haqida so'zlab berdi. Biz ko'p motivatsiyalar oldik. Hayot davomida bizga kerak bo'ladigan, shu musiqa yo'nalishida ketishimizga o'z hislarini qo'shadigan, yanada motivatsiyamiz oshib, qiziqishimiz oshib, o'z ustimizda ishlashimiz ko'proq bo'ladi. Ularni eshitib juda mazza qildik. Oldinlarni televizorlarda, ijtimoiy tarmoqlarda kuzatgan bo'lishimiz mumkinmi? Bugun o'z ko'zimiz bilan ko'rib, bunga guvoh bo'ldik va bundan biz xursandmiz. Igor Budman master-klassni ko'rdik, juda ham zo'r bo'ldi. Bizga juda ham katta motivatsiya berdilar. Men o'zim kollejda o'qiyman. Men kelajakda bitta fortepiano yo'nalishi bo'yicha emas, boshqa yo'nalishlar bo'yicha ham o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Albatta, jahon yulduzlari bilan bu kabi uchrashuvlar bo'lajak musiqashunoslarga katta motivatsiya beradi va ularni ijod qilish uchun ruhlantiradi. Shahnoza Samandarova, Avaz Xolmominov, poytaxt. Respublika Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazida kamondan otish bo'yicha tashkil etilgan Osiyo Kubogining ikkinchi bosqich bahslari bo'lib o'tmoqda.
Olimpiya dasturidan o'rin olgan kamondan qotish sport turi bilan hozirgi kunda mamlakatimizda mingdan ortiq yoshlarimiz muntazam tarzda shug'ullanib kelmoqda. Bu safargi Osiyo Kubogi bahslarida O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi a'zolari ham muvaffaqiyatli ishtirok etmoqda. Eslatib o'tamiz, 14 ta davlat ishtirokida o'tkazilayotgan bahslar ancha keskin va murosasiz kechmoqda. Terma jamoamiz a'zolari dastlabki kunga o'tkazilgan bahslarda bronza medalni qo'lga kiritdi. Endi vakillarimiz jamoaviy bahslarda o'z imkoniyatlarini hakamlar ko'rigidan o'tkazib olishadi. Qadrli teletomoshabinlar, siz poytaxt informatsion dasturi bilan tanishdingiz. Yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz, yana efirda ko'rishguncha salomat bo'ling.